uni 17 yoshida turmushga uzatishadi. 5 yil yashadik. Ammo turmush o'rtog'i fojiali tarzda vafot etadi. 8-martga uyga kelsam, xo'jayim yo'q bo'lgan. Keyin to'ray deganda kanaldan topilgan. Ikkinchi oilasidan ham baxt topmadi. Tashib ketdi o'zi. Yashamadi, bo'ldi. Qonuniy ajrashdik. Bolalarni yolg'iz katta qilgan ayol qanday kasbni tanlagan? U bugun nima uchun taqdiridan rozi? Barcha-barchaga xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Salom. Xush vaqt bo'lsin. Uydan ishga shoshgan, ishdan uyga shoshgan odam baxtli deyishadi. Albatta, juda to'g'ri aytasiz. Siz kimgadir kerakligingiz o'zi baxt. Uyda ham sizni kutishadi, ishda ham sizni kutishadi, siz ham shoshasiz. Mana shunday baxtdan hech kim bebaxt raqmasin. Hamisha ishga yaxshi ko'rib shoshaylik. Bizni yaxshi ko'rib kutib olishsin u yerda ham. Uyga ham shoshib kelaylik bolachaqamiz bag'riga. Ishi o'zini hayotda o'zini ma'nosi bor. Oilaning o'zini ma'nosi bor. Avvalo oila albatta ustun turadi ishdan. Lekin ishda ham o'zini topish, bir kasb egasi bo'lish, hunar o'rganish bu insonning shaxs sifatida shakllanishi uchun juda muhim. Chunki xohlaymizmi yo'qmi, baribir hayotimizning ma'lum bir qismini aynan ish joyida o'tkazamiz hamkasblarimiz bilan birga. Teng yarmini desa ham bo'ladi ishda. Muhimi amalga oshirayotgan ishlarimizdan, o'zimiz shug'ullanayotgan faoliyatdan o'zimiz ham zavq olishimiz kerak va albatta natija Bugungi hikoyamiz qahramoni ham o'z ishidan zavq oladi. E'tiborimizni monitorga qaratsak. Biz shonamizga yetib keldik. Hozir maxsus kiyimlarimizni kiyib, ishga tayyorgarlik ko'ramiz. Yozni mashhurdan piyoda 800 metr balandlikka chiqib, ish jarayonimiz boshlaymiz. Ana shunaqa. Qarang. Agar ishini yaxshi ko'rmasa, bunday balandlikka chiqa olmaydi. Albatta, albatta. Qiyinchiliklar ham bilinmaydi-da. Endi bu tabiat ko'rsatilgan, bu toza havo, bu tabiatga muhabbat. Menimcha muhofaza qilinadi tabiatni. Qanday ish bilan shug'ullanishlari qiziqmi? Albatta, qiziq. Ayol kishi. Nega har kuni balandlikka ko'tarilib? Ko'tarilib, yana boshlarida kaska, yana bir kun 2 marta chiqib kelaman deyaptilar, albatta qiziq. Maxsus kiyimlar, yana shu. Ayol kishi. Ishga kirib kelishim 91 yildan boshlangan. Fabrikada ishlaganman. Birinchi rudani saralab ajratib beradigan bo'limda ishlaganman. Keyin filtratsiyada ishlaganman. Asosda ishlayotganimga hozir mana 15 yildan oshdi. Tindakonimizga ichimlik suvini yetkazib beramiz. Shaxtaga ichimlik suvi va bulg'inlanish, toqqanlarini, toshlarini maydalashga, namlantirishga kerak. Boshida birinchi kunlar ishga kelgan kunlarimda zalishkalar bulg'ichga kuchim yetmagan. Qanaqa ishlar ekanman deb qo'rqqanman. Nasoslar qizib ketib kuydirib qo'ymasmikanman? Dvigatellar kuyib qolmasmikan deb qo'rqqanman. Kichkina tulkichalarni ko'rib qo'rqqanman. Tulkichalar bor. Kechqurunlari keladi qishlarda, sovuqlarda. Lekin yo'q, ishlashga o'rganib ketdim. Smenada mana shu ishlayotgan jarayonimizda nasosimiz ovozi, vibratsiyamiz katta, kuchli, shovqin bo'ladi. Agar juda qattiq shovqin bo'lsa, himoya vositasini taqamiz quloqqa. Nazoratda bo'lamiz. Mana shu joydan ketishga haqqimiz yo'q. Dvigatellarimiz kuyib qolishi mumkin. Vibratsiya bo'ladi. Sanliklarimiz o'tilib ketishi mumkin. Qoyil ish kerak. Qarang, ayol kishi bu birinchidan hozir mana ko'rinib turgan oborudniy deymiz-ku, o'shani o'zi qanaqa erkaklarning qiladigan ishida. Mana bitta erkak emas, ikkita erkak qiladigan ishni bir o'zlari bajarayapti kelib qolish kerak. Bular konga suv jo'natib turar ekan. Mana ishni ishlashlariga qanaqadir hayot majbur qilsa kerak. Mana misol uchun ayol kishi bunaqa ishga borib zavq oladi deb o'ylamayman. Yo, endi ishlardan zavq oladilar, chunki yaxshi ko'rib qolganlar-da. Chunki Nodir opa mana tasdiqlaydi-da, Nodir opa, tanish jarayon siz uchun. Albatta, Xursan opamni mana 10 yildan beri bitta joyda ishlaymiz. Xursan opam o'sha nasosni stanovkada ishlaydi. Konchilarimiz toshni maydalashda chang chiqmasligi uchun ketmasligi suv bilan ana qiladi. Ya'ni muhim vazifani ado etadilar. Kerakli narsada suv bilan ana qiladi. Va bir narsani ta'kidlash kerakki, ayollar ko'p, lekin aynan mana shu yo'nalishda
Xursan yapam. Erkekler de içi de bitti xursan yapam işleydi uşa cahide. Oganları erkekler. Ogan ismi işler kanas erkekler. Doğru. Mesela ayolluk hazır. Cüdayım kop bugün. Kıran kaydagen, boşa kaygen erkeğinle vazifesini bacarışadı. Lekim bu nakasın birinci korşum. Nasıl olsa karayın. Ondan sonra buraş geri, o yakış geri, vakti de uçuruş geri. Cüdayım masumiyetli iş. Yani en bir dakikayam demek yurdan siljishga haqlari yo'q. Doimi nazorat ushlab turish kerak hamma apparaturalar. Yana ish jarayonlariga e'tibor qaratsak. Nasos qurilmalari mashinisti erkak kishilarning ishi. U yerda jismoniy mehnat qilishga to'g'ri keladi. Zadvishkalarni remont qilish kerak yoki nasosning o'zini remont qilish to'g'ri keladi. Lekin xursan bo'l, men shu mehnatdan qochmaydi. Yo'q, boshida olmaymiz deb machamligimiz nima qilgan? Ayol kishisiz, qo'rqasiz, tog'da joylasiz, erkaklash ishlaydi degan. Yo'q, men uddalayman degan, ishlayman degan. Hozir mana uddalayapman shekilli. Ish davomida hech kim hali mendan norozi bo'lgan yo'q. O'zimiz qanday uyda uy narsa jihozlarimizni sevsak, ularni ham shunday sevishimiz kerak. Sen yaxshisan deb ishlatishimiz kerak. Buzilib qolgan kunlari ham bo'lgan, asosimiz ishlamay qolganlari ham bo'lgan. Mana remont bo'lyapti hozir bitta asosimiz. Buzilsa o'zim remont qilaman. O'zimizda kulishlarimiz bor, sanliklarimiz bor. Sanliklar qo'yamiz, yechamiz, suvlarimizni tortamiz, suv oqib turmas kerak, nasos kuyib qolmas kerak. Nasosimiz kuyib qolsa jarayonimiz to'xtab qoladi. Qiyinchiliklar faqat shu, salgina shamol, qorlarda tepalikka chiqishimiz, sovuqlarda yetib kelishimiz. Salgina shamol. Biz uyda o'tirib, shamol bo'lsa, masalan, shamoldan qattiq anaqadan qo'rqaman-da. Masalan, hammaning fe'li har xil-ku. Buni shu qorlarda tepaga chiqib, shunaqangi mas'uliyat ishi bajarib, osongina aytib qo'yapti. Lekin bularni buning uchun qat'iyatli bo'lish kerak. Qat'iyatli bo'lish kerak. Qarang, tabassum bilan men o'zim tuzatib qo'yaman. Kulichlarim bor deysizlar. Qarang, bemalol gapirishlar. Qanaqa qilib temirni yaxshi ko'rish mumkin? Ha, shuni temirni yaxshi ko'rish kerak deydilar. Qarang, yana bundan tashqari ba'zan biz to'g'ri yo'lda 800 metr, 1 kilometr yurishga erinamiz. Demak, tepalikka har kuni chiqib borish, nima? O'ziga xos jasorat bu narsa. Hammasi o'zi bolalikdan boshlanadi. To'g'rimi? Tartib intizomga bo'ysinish qolaversa, hayotiy sinovlar ham bizni toblaydi, charxlaydi. Charxlaydi. Keling, yana e'tiborimizni monitorga qaratsak. 7 mart kuni men onamni tabriklashga borganman. 8 martga uyga kelsam, xo'jayin yo'q bo'lgan. Turay deganda kanaldan topildi. O'zim Angren shahrida, Qoraboq qishlog'ida tug'ilganman. 10 farzandlimiz, 8-sisiman. Onam 38 yil ipa qurti boqqan. Otam o'qituvchi bo'lgan. Hozir rahmatli o'tib ketdilar, otam 97 yoshda. Katta shifokor bo'laman deb niyat qilgan edim. Qursunlay juda aqlli, juda mirzob qiz bo'lgan. Hech bir aligidagi bo'lmagan, shoqilmagan. Özüm qayaqa bor desem shoqa bordi. Otur desem oturdi, tur desem turdi. Keyin turmushga chiqib ketdim. 10 sinfda bitirib, doktorlar oilasiga kelin bo'lganman 17 yoshimda. Otam o'zim tez-tez uzatib, hammasidan uyli joylisini ko'rayin deb, o'sha vaqtlar shunaqa zamon bo'lgan ekanda, bizlar ham hech qachon yo'q demaganmiz, otamiz aytgani qilganmiz. Kattamiz qizli bo'ldik. Oradan vaqt o'tib o'g'illay bo'ldik. 2 farzandimiz 5 yil yashadik. Yaxshi yashaganmiz, bitta ham urushmaganmiz. Umuman urushmaganmiz. Siz deradim, endi xonim siz deb. Qaynonalarim ham yaxshi ko'rardi, qaynotam ham yaxshi ko'rardi. 7 mart kuni men onamni tabriklashga borganman. 8 martga uyga kelsam, xo'jayin yo'q bo'lgan. Sizlarganmiz, televizorlarga berganmiz. Bu yerda birovni ko'rsatgan 68 yoshli, 65 yoshli odamlarni ko'rsatgan topildi deb keyin men borib ko'rganman. Yo'q, bu men xo'jayin emas deganman. Turay deganda kanaldan topildi. Sudan biz emas, baliqchilar topishdi-da. Biz tirik deb yuribdik-da izlab. Keyin sudan topishdi. O'sha paytlarni eslasam, u hech kim dushmaniga bosh yasolmasin deyman. Kuchli bo'lishga majbur bo'lganlar. Bu albatta ki shunaqa hayot nimasidan keyin sinovlaridan keyin bunaqa kasb tanlash mumkin. Aytdim-ku, boshida hech qaysi qiz bola mana medik bo'lish xohlagan. Bunaqa erkak kishini kasbini orzu qilib, bunaqa qilmaydi. Nimadir sabab bo'ladi. Albatta. Bunaqa kuchli bo'lishga ham nimadir sabab bo'ladi. Juda yosh qolgan ekanlar ham, yosh bo'lgan ekanlar. Endi albatta 22 yoshda. Hayotda zarbalari, sinovlari
pishiradi. Ayolmi, erkakmi? Shu paytda o'z vaqtida o'zini qo'lga olib, to'g'ri yo'l sari qadam tashlash alohida ahamiyatga ega. Albatta. Halol mehnat bilan farzandlarni ulg'aytirishda juda katta narsa bor. Bu har bir ayol ham bunaqa ota-ona topa olmaydi o'zida. Demak, 91-yil, 95-96-yillar bilan bugungi kunni taqqoslaydigan bo'lsak, sharoitlar, imkoniyatlar yer bilan osmoncha farq qiladi-da. Hozirgi ayollarimizga ko'rsatilayotgan e'tibor boshqa. Albatta, endi tasavvur qilyapman bu ayolning qiyinchiliklarini. Ammo bugungi kunda ayrim ayollarimiz mana turmush o'rtog'idan ajrashmas yoki ozroq hayot qiyinchiliklariga duch kelganda ham ayuhanni solib norizo bo'lib yurgan ayollarimiz ham bo'ladi. Lekin shuni ham aytish kerakki, haqiqatan ham shu e'tiborga, qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lgan opa-singillarimizga tegishli ko'mak ko'rsatiladi. Xuddi shunday. Bilasizmi, men davlat idorasini bir vakili sifatida ayta olaman. Pandemiya davrida bizda juda tezkor dasturlar qabul qilindi. Birinchi masala temir daftar joriy etildi. Aprel oyidan 2020-yil va bundan keyin o'tgan yil oktyabr 8-oktyabrda prezidentimiz Bektemir tumaniga borganlarida o'sha ayollar daftari, yoshlar daftari ham joriy qilish haqida taklif berdilar. Keyin bilasizmi, ijtimoiy tarmoqlarda ham biz endi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga sizlar har xil daftarlarni tashkil qilishdan boshqa ishlaring yo'q degan juda ham bir iddaoli munosabatlar bo'ldi bizga nisbatan, lekin aslida mana shu daftarlar eng muhim ijtimoiy dasturlar hisoblanadi. Sababi, hozir siz aytganingizdek, qiynalgan ayollarimizga ko'maklashish masalasi ayollar daftari orqali amalga oshiriladi. Endi o'sha payt imkoniyatlar bo'lmagan. Bunaqa imkoniyatlar bo'lmagan. Qiyinchiliklar ham o'ziga yarasha, keling yana e'tiborimizni monitorga qaratsak. Turmush o'rtog'i olamdan o'tgandan keyin yolg'iz farzandlarini voyaga yetkazdi. 2 yil qaynonamnikida yashab, keyin otanamnikiga keldim. Oltin qazib chiqarish fabrikasi daromadi ham yaxshi deb bolalarim boqish uchun ishga kirib ketganman. U paytlar rosa qiziqadi. Bittagina avtobus qatnardi, payt sharoit qiyin edi, bitta zil qatnardi. Etik kiyar edimda, keyin shu svetoforga kelib yetib turib qalishni almashtirib olardim. Kesib kelardim, chopib. Shu kichkinaligida onam bizni shu uyga tashib ketardi. Shu yerda uxlab qolganlarimizni eslayman. Masalan, ishda ishlagan ziftdan talonini yemasdan bizga narsalar olib kelardi. Stoloviga kirardik, kaklet, samsa, pulchka shunaqa berardi. Klyonkaga solib kelardi. Kechon turg'izardim, yegizib keyin uxlardik. Yemasdim, o'tmas edi o'zimni. Haqiqatan bo'lardi. Ayol kishiga oson emas, bir o'zi farzandlarni katta qilayotgan vaziyatda ayniqsa, hayot davom etyapti. Harakat tirik jon, tirik jon. Shu bois kimdir ko'rsa qo'yni oksiydi, bolalarini qo'yni, bolalarini dasturxon ustida o'tirganda, bu bolalar ham shuncha ketib bera olmayapti. 90-yillarni gapirsam, men eslayman, men kichkinaligimni, prilavkalarda produktlar bo'lmas edi. Talonga o'chirib turib non olardik. Yaqinlari ham mana shunday qiynalayotgan ligini ko'rib, baribir endi yosh, hayot davom etyapti, yana oila qurishi kerakligini ta'kidlashadi. Keling, yana hikoyamiz davomini tomosha qilsak. Endi farzandlar bir o'zinga qiyinlik bo'lmasin, qizim deb berishgan ikkinchi turmushga. Otamlar bergan. Menga ma'qul bo'lmagan. Endi otam ko'rayin, naqa yurma qilsam deb-da, ichar ekan. Keyin o'g'lim guruhga tug'ildi. İkinci grupa berdi. İki aylık çakalığı da taşıp gitti o'zi. Yaşamadık, buldu. Kalmayla ajrashdik. Yani ikinci bor ham hayot o'xshamagan. Muvaffaqiyatsiz bo'lgan hayotlari. Muvaffaqiyatsiz bo'lgan hayot turmushi. Endi hayot sinovlari bor-da, lekin tushkunlikka tushmagan. Irodani qarang. Buning uchun iroda bo'lish kerak ayol kishida. Nima uchun? Ertangi kunga ishongan. Agar ertangi kunga ishonsa, odamzod hech qanaqa qiyinchilik ko'ziga ko'rmaydi. Shu bilan bir qatorda harakatdan to'xtamasdi. O'sha mehnat qilishni davom ettirsa. Albatta, albatta. Mehnat qilsa, ertangi kunga ishonsa, albatta rohatini ko'radi. Ko'radi. Hammasi yaxshi bo'ladi degan narsani esdan chiqarish kerak. Mana hamkasblarning so'zlariga ko'ra, bir noligan paytlari deyarli bo'lmaydi. Deyarli bo'lmagan. Xursanayapman. Mana shu yaxshi halol mehnat bilan mana shu bolalarni katta qilib, uyli joyli qilib, kelin tushirdi, o'g'il uylantirib, mana o'sha kichkina o'g'li mana bu yil grant asosida o'qishga kirdi. Qani ana. Ya'ni o'sha hozir aytib o'tganlari o'g'illari. Ha, o'sha
Kichkina o'g'lim pozvonochniysi qiyshiq o'sdi. Keyin bitta qo'lini ko'tarmasdi. Chiqib tug'ildi bitta qo'li. Keyin qo'lini kichkina 2 yarim yasharligidan operatsiya qildirib keldik. Yo, yaxshi bo'lib ketdi qo'li. Keyin o'qishlarga bordi, kollejga borib qizil diplomini qizil bitirdi. Talant bor unda. Rasmchilikka qiziqardi. Nimani chiz desam, kichkina narsani o'sha kartada oq rasmga tushirib beradi. Chapaqay qo'li bu, chapaqay nimasi oyog'i shuni ham mana shu rasmlarga tushirib beradi. Grantga o'qishga kirib ketdi. Undan ko'nglim to'q. O'ziga nimada harakatchi. Her balasını üyledi, balasının evresi var, kızını çıkardı, kızının kızı var. Yakşı hayatları şırın, yakşı işlep gülepti. Devletimizin bu kadar rahmet, şunu kurulup koltukladı ama. Kızım 7-3 yıl işle okuyam, okuşu bitirip işleyen. Hazır küçük nesil olan, parzantı olan, üyden onunla yaptı. Oğlum işle yaptı, hazır master. Bu kafeliydi, olacağız var. Küçükten ne varam var, yana 2 aylık. O zaman da anakı şırın değildi, ne varası şırın balarak. Bismillah, cismillah, gemosa geldi, kursan ay geldi. Karın kıyınçiliğine hem kursan bu. Kulüb yengi. Tabasım bilen yengi yaptılar da. Bu hayatta bu kulüb yaşayan o insanın osarra buladı. Lekin bu tabasım ortada. Ortada, kançı zahmet var. Lekin şu tabasımı kılışı olduğu için hem maharet gerek. Kuç gerek. Kuç gerek. Tabasım ortada, cüda kodda kıyınçiliğiyle ima oluyman ki yağız kop ketken, iki madde turmuşu bulmagen ayol, çüşkünlükü çüşmagen buluşu mümkün olmaz. Eğer çüşken bulsa, onu ko'z yoshini hech kimga ko'rsatmagan. Oqilalik bilan biladi, o'zidan o'tgan tana o'zi biladi. Shukurlikka tushishi tabiiy, lekin eng asosiysi yengan. Yengi olish. Keyin onaning kayfiyati farzandga albatta ta'sir ko'rsatadi. Men bu ayolni hozir rostgab yaxshi ko'rib ketyapman, sababi o'zini qiyinchiliklarini, o'zini qiynalayotganlarini agar bildiradigan bo'lsa, o'sha ko'z yoshlari bilan yo ularga ko'rsatadigan bir e'tiboridagi holatlar bilan bolalariga ko'rsatadigan bo'lsa, bolalar ruhiyatiga juda yomon ta'sir qiladi. Eng iliq so'zlaringizni Xursan opaning o'zlariga aytishingiz mumkin. Suhbatimizga chorlasak ularni. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Yaxshi bo'lsizlar. Keling, keling. Tabassum bilan. Albatta. Ismlari jismlariga monand ekanlar. O'zi ismingiz Xursan buvi. Xursan buvi. Ha? Kim qo'ygan mana shunday chiroyli ismni? To'yda tug'ilganman. Xursandchilik bo'lgan paytda. Otam xursandchilik bo'lsin doimo. Hech kim xafa bo'lmasin. Mana shu to'yda xursandchilik vaqtida tug'ildim, Xursanoy qo'yamiz degan. Shundan xursand bu bo'lsin degan, bu ularga yetsin degan. Shuni qo'shib qo'ygan. Ha. To'liq ismingiz Xursan bu. Bu. Haqiqatan ham hozir endi o'zlari ham baxtli bo'lar. Yetkiligi yet qizganiga shukronalar bo'lsin. Albatta osonlikcha yetmabsiz bu kunlarga Xursanoy. Hammasi ortda qoldi. Mana shu paytga yetishda o'zi bo'lmas ekan. Bir paytlari mana aytdingiz, zilni poylab turgan bo'lsangiz, bugungi kunda o'zingiz o'zimiz qanday avtomobil haydayapsiz? Kobalt haydayapsiz. Ana. Va Kobalt yaqinda nima bo'ladi endi? Xudo xolasa, undan ham yaxshiroq bo'ladi. Ana. Vasiyatda bo'lar, jendra bo'lar, xudo xolasa. Hali ham ishlayapsizmi? Ishlayapman. O'sha tepaga chiqadigandan oling, ana bo'ladi-yu, zo'r, tepaga toqqa ham chiqib ketadiganlardan. Endi piyoda yurishning zavqi boshqacha. Piyoda yurishsangiz, qancha ko'p yursangiz, masalan, o'shanga yarasha yosh bo'lasiz. Qoningiz yurishadi, davlana bo'lmaysiz. Ilova o'rnatganmisiz 10 ming qadam? Yo'q, naqa. Agar o'rnatsalar bir kunda, rekord yarim kunda, rekord qo'yib yuborasiz unda. 20 yil ishlaganimda faxriy mukofoti bilan tabriklashganda yig'ladim. Ikkinchi mukofotimda o'ylamagandim uni ham. 2021-mi 6 mart kuni Olmaliqqa mashina chalisvalarimiz bilan bordim, avtobus berishdi. Borib o'tta qo'shnilarim ham qo'shilishib boshdi. Menga quvonib, qonchilik shuhrat medalini oldim. Quvonib yig'lab keldim. 50 dan chiqdim pensiyaga. Bultirgi yil avgustda, 22 avgustda. Mana bir yil bo'ldi. Hozir ishlamasam zerikib ketaman uyda. Uyda siqilib kasal bo'lib qolaman. Ishlab o'rgangan odam ishlamasa bo'lmas ekan. Ishlashni yaxshi ko'raman. Uyda o'tirishni yomon ko'raman. Ovqatga yaxshiman. Yaxshi ovqat qilaman. Tez qilaman, ovqat tez pishadi. O'yinga tushishni yaxshi ko'raman, ashula aytishni yaxshi ko'raman. Sog'man, Xudoga shukr. Kasal emasman. O'shani o'zi menga yetadi. Kasal bo'lib yotib qolsam nima bo'ladi?
mukofotlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Ulug'laringiz muborak bo'lsin. Tegidan shamol o'tib yursin. Mana mehnatni tagi rohat degani mana shu bo'ladi, Baxtiyorjon. Mehnat isbot. Ha, albatta. Bizning jamoamiz Nodir akaga, profkomlarimizga, nachalligimizga, mana shu korxonamizning ishchilari, sheriklari, mana shu bilan ishlaydigan ham kasabalarimizga rahmat. Meni mana shunchalik ishlayotgan joyimni, shunchalik mehnatimni ko'rib mukofotlashgani uchun, mehnatimni bilgani uchun hammasiga rahmat deyman. Sog' bo'lsin, avvalambor sog' bo'lsin. Hozir endi mana ish joyingizda havas qilgan yoshlar bormi? Qursona opaga o'rningizga shogird tayyorladingizmi bironta ayol kishidan? O'rnimdagi yigitlar hammasi. Men o'zim ish shogirdlarim hammasi erkaklar. Bitta ayol kishisizda kollektiv. Nasibada, Nasiba o'sha kishi. Shu bilan bolalarimni katta qildim, o'qitdim, ishlatdim. Kichkinamni xudo xolasa uylab olsam, keyin o'zim bemalol aldam olaman. Bugun ko'rsatuvimiz avvalida aytganimizdek, uydan ishga, ishdan uyga xursand bo'lib, shoshib borib kelishda davom eting. Sizga kuch-quvvat tilaymiz. Rahmat, rahmat. Farzandlaringiz rohatini ko'rib yuring. Suhbatingiz va ishtirokingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.